Assalomu alaykum. Sizlar bilan Garaj 21uz. Bugun Tiko narxlarini obzor qilamiz. Biz bilan qoling. ...98-yilgi Tiko. Balolar yangi qo'yganlar, kalpaklar o'ziga mos tushgan. Motorga kelsak, motor deyman, yangilaganlar 100% kraska bo'lgan. Kraska bo'lganda ham normal qilingan, unaqa chala ustalar qilgan, normal ustalar qilgan, chotki turib yarashtiribdi o'ziga. Kurugini endi bilmadim, nechidir kurug, mendan ham ko'p yurgandir bu deydi. Beparasat. Buni ko'rinishi ham ajoyib turibdi. Bunaqa yomon holat emas, ko'rinishi zo'r, mazax qilasiz, takoy qilib yursangiz bo'ladi. Salonlar holati yaxshi turibdi, unaqa o'zgarishlar ketmagan, chotki analari bor, maktablari bor. Mazax qilib qo'yishdan bo'lsa, dim-dim qilib, bascha muzikalar qo'yib, mazax ketaverasizlar. Xo'p, metallari bor, propan modullar, masalan, propan modullar, keyin narxga keladigan bo'lsak, narxini 25 million deyaptilar, 23 larga beraman deyaptilar. Ko'ngildan chiqadigan, agar narx tashlasachi 20 larga ham bera oladilar. Nomerlari shunday pastda videom tagida bo'ladi, narxlari ham pastda bo'ladi. Kimgadir qiziqadigan bo'lsa, shu nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol akamga gap, akam shuncha narx pulim bor, shunday bering yani. Siz bemalol beraveradi. Tiko 97-yilga motorlar yaxshi turibdi. Endi almashtirgan emas, o'sha 1 yillar bo'lgan, 2 yillar bo'lgan taxminan narxi. Kraskalar 100% bo'lgan. Kraskalar 100% bo'lgan. Kraskasi mana. Bular ekan ular. Kraska bilmaydi kishi. Ha deyapti. Kraska aniq. O'zimiz 100% bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Aniq turibdi. Holatlari yaxshi turibdi. Haydasangiz yerda yurganda yuraveradi. Yerda uchib ketasiz kadar. Nazar. O'tmetlar qirilgan joylar ham ozroq bor ekan, ozroq qirilgan joylari bor ekan. Sasini yaxshi. Uncha yomon emas. Ahvollari yaxshi turibdi. Salon ahvollari yaxshi turibdi, unaqa o'zgarishlar yo'q. Chexol poliklar yaxshi qilingan, yaxshi sharoitlar zo'r. Unaqa o'zgartirish kiritmaganlar. Eng qizig'i benzinda yuribdi. Unaqa metan propan ham qo'yilmagan. Keyin narxiga keladigan bo'lsak, narxini 22 million so'm deyaptilar. 20 bo'lsa beraman deyaptilar. Agar kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, shunday taklarimizda nomerlar bo'ladi. Shu nomerlarga kim qiziqib shu telefon qilsalar, bundan ham tushib beradilar. Narx pul bo'ladigan bo'lsa, shunday joyda sanayman desalar, bemalol tushib beradilar. 98-yilgi 0 dan qayta yig'ilgan Tiko. Hamma narsa yangi turibdi umuman. Kraska, plaska 100 turibdi, motorlar poni yangi, hamma narsa yangi umuman. 0 dan karochaki shunday sochi o'rganlarda, shunday yangi narxlarda konstruktor o'sha poni yig'ilganlar. Hamma holat zo'r turibdi, hech qanaqa qirilgan joylari yo'q. Shu 0 dan yig'ilganlar uchun masligini shikkarni turibdi, haydaganda mazza qilib haydaydi. Assalomu alaykum. Beparasatlar ko'p deysiz bu dana. Holati zo'r turibdi. Shikkarni yerda uchib ketasizlar bu haydasizlar. Balon hammasi yangi turibdi. Salonlar holati ham zo'r, vobshe shikkarni turibdi. Yangi maslangan turibdi, chig'ol polikchalar vobshe udar. Mazza qilib o'tiradi odam. Mana qilib. Orqa tomondan ko'rinishi, ichlari vobshe shikkarni turibdi. Benzinda shunaqa propan metan joylashmaganlar, hech narsa qilmaganlar. Shu 0 dan yig'ilgan uchun chotki shikkarni hidlari yangi turibdi. Ozroq sassiq qilib qo'ysa mayli. Chotki turibdi lekin. Narxini 28 million so'm deyaptilar, 25 larga beraman degandek qilyaptilar. Shu nomerlar chiqadi. Shu nomerlarga aloqaga chiqib, aka mana narx pulim bor, shuncha taqib tashlayman deb, o'sha joyda ofitsiallar bilan. 97-yilgi qizil Sparcha. Tekochaga uzr adashib. Yaxshi. 97-yilgi qizil Tiko. Xo'p, sasana bo'limini normal turibdi. Ranglari, balonlari normal, yangiroq deydi, normal bo'ladi. O'ziga mos. Robotlarda ozroq mana stressioner bor. Короче, rangi 50 kraskasi 50%, 50. Sasana bila ideal misol uchun salon ahvoli yaxshiroq. Orqa tomondan ko'rinishi holati yaxshi bo'limini shu aytgandek ishlari bor. Narxiga keladigan bo'lsak, 16 million so'm deyaptilar. Narxini kelsa beradi, 15 millionlarga, undan ham tushib berishlari mumkin. Agar kimgadir qiziqtiradigan bo'lsa, pastda nomerlar bo'ladi. Shunga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. O'sha aka bilan gaplashib, aka, mana shuncha, masalan, 15 million beraman, narx pulim bor. Olib ketaysiz, bemalol olib ketasiz.
Biz bilan qoling.